assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar efirda etv intervyu ko'rsatuvi xabaringiz bor <laughs> yaqinda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi o'zbekiston taraqqiyot strategiyasi belgilab berildi va ushbu strategiyada adliya organlariga ham alohida vazifalar yuklatilgan bugun ushbu vazifalar yuzasidan qala tumani adliya bo'limi boshlig'i usmanjon atajanov bizga ma'lumot beradilar usmanjon aka studiyamizda sizni xush ko'rdik rahmat assalomu alaykum usmonjon aka ikki ming yigirma yillarga mo'ljallangan yangi o'zbekiston taraqqiyot strategiyasida adliya organlariga ham bir qator vazifalar yuklatildi ular qanday vazifalar Mana hammangizning xabaringiz bor yaqinda prezident farmoni keyingi 5 yilga mo'ljallangan mazkur taraqqiyot strategiyasi jami 7 yo'nalish va 100 yuzta maqsaddan iborat davlat boshqaruv organlari faoliyatini fuqarolik xizmat qilishga yo'naltirish tamoyili asosida transformatsiya qilish orqali e, davlat idoralari faoliyatining barcha yo'nalishlarini davlat xalq xizmatchisi tamoyili asosida fuqaroga to'g'ridan to'g'ri xizmatlar ko'rsatishga yo'naltirilgani ham aholi manfaatlarini o'ylab amalga e, oshirayotgan islohotlarning yaqqol namunasidir albatta strategiyani ishlab chiqish tasdiqlash bir tomoni bo'lsa ikkinchi muhim masala bu sifatli va ijro qilish hisoblanadi farmonning yigirma beshinchi bandida adliya vazirligi hisob palatasi taraqqiyot strategiya markazi va yuksalish umummilliy harakatiga taraqqiyot strategiyasi va davlat dasturlarida de, amalga oshirilishining borishini tizimli monitoring qilish uni sifatli va o'z vaqtida bajarish uchun qo'shimcha choralar ko'rib borish bo'yicha muhim vazifalar yuklatilgan strategiyaning aynan qaysi maqsadida qonun ustuvorligi va konstitutsiyaviy qonuniylikni ta'minlash hamda inson qadri jarayonining bosh mezoni sifatida belgilab berilgan oldin aytib o'tganimdek strategiyada yuzta maqsad ko'zlangan strategiyaning o'n to'rtinchi maqsadida qonun ustuvorligi konstitutsiyaviy qonuniylikni ta'minlash hamda inson qadrini ushbu jarayonning bosh mezoni sifatida belgilash ko'rsatib o'tilgan shuningdek mahkumlar va jazoni o'tab bo'lgan shaxslarning mehnat ijtimoiy ta'minot xalqaro e'tirof etilgan boshqa huquqlarini ta'minlash ularning ijtimoiy moslashuvi jamiyatga reintegratsiya ko'maklashuni samarali mexanizmlarini joriy etish Bu ushbu yo'nalishda davlat va jamiyat institutlarining birgalikdagi faoliyatini yo'lga qo'yish fuqarolarga huquqiy ta'sir ko'rsatish shu jumladan harakatlanish erkinligini cheklash bilan bog'liq choralarni qo'llashda qonuniylikni so'zsiz ta'minlash hamda raqamli texnologiyalarni joriy etish orqali jamoatchilik nazoratini nezaret, kuchaytirish belgilangan fuqarolarni yashash joyi bo'yicha hisobga olish tizimini yanada soddalashtirish aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratish ushbu yo'nalishda boshlangan islohotlarni yakuniga yetkazish jinoyat jinoyat protsessual jinoyat ijroya qonunchiligini takomillashtirish siyosatini izchil davom ettirish jinoiy jazolar ularni ijro etish tizimiga insonparvarlik tamoyilini keng joriy etish qiynoqlarnin oldini olish bo'yicha preventiv mexanizmlarni takomillashtirish va ushbu yo'nalishda işte, maxsus qonunlar qabul qilish yuvinal adliyat tizimini shakllantirish hamda bola huquqlari qonunchiligini kodifikatsiyalash kabi vazifalar oldimizga qo'yilgan ushbu vazifalarni bajarishda sizlarga kuch quvvat va hamisha zafarlar yor bo'lishini tilab qolamiz tv telekanalidan aslo uzoqlashmang chunki sizni oldinda ko'plab dasturlar kutmoqda demak dasturlarimiz davomida ko'rishguncha xayr salomat bo'ling